Salom, bolakaylar. Bugungi hikoyamiz tez yurar Jentra haqida. Mazza qilib tomosha qiling. Jentra rusumli avtomobil, mashinani chetga oling. Qo'lingdan kelsa ushlab ol. Birinchi qora Jentra do'kon tarafga ketdi, uni ushlang. Men shoshyapman. Menga tegma. Qo'lga tushdim-ku. Ha uka, qayerga shoshyapsiz? Buncha tez yurib bo'lmaydi-ku axir shaharda. Boshqa qoidani buzmasligingiz uchun sizni o'z muddatga hibsga olamiz. Odamlar, ko'chada tez yurmang, yo'qsa mening holimga tushasiz. Xo'sh bolalar, video sizga yoqdimi? Yoqqan bo'lsa like bosing va obuna bo'ling. Siz uchun hikoyalarimiz juda ham ko'p.